Bugün sizlər bilən cüdayam yumşaq bulgan bulçika tayarlayımız. Süt, margarin, şəkər, droja, tuxum salıb, yumşaqraq xamır qılamız və aşırışkə qoyamız. Köpkən xamırımızını alıb, zualaçələr yasayımız. Xamirlarimizni yoyib, orasiga margarin surkab, rulet shaklida o'rab olamiz va yana ozgina tindirishga qo'yib, keyin bulochkani chiroyli shaklda yasaymiz. Videoda ko'rsatilgandek yasasanglar juda ham chiroyli chiqadi. Hamma bulochkalarimizni tugib olib, listga terib, yana 10 daqiqa ko'pirtirishga qo'yamiz. Tuxum, kunjut, xohishga ko'ra max sepib, duxovkada pishiramiz. Yoqimli ishtaha. Albatta tayyorlab ko'ring bu bulochkalarni.